Где ты находишься, брат? Заказной ледник bo'lsa, mana ana. Salom, do'ndiqcham. Oh! Yahay, блядь, ey! Mana senga, senga emas, senga emas. Seni reaksiyada. Я, что за фигня, пацаны? Ё-моё! Assalomu alaykum barchaga, qadrli do'stlarim. Sizlar uchun ajoyib bo'lgan sovg'amni e'lon qilmoqchi. Ushbu ледник 5-уровень va ajoyib bo'lgan akkauntni sizlar uchun sovg'a sifatida taqdim qilmoqchi bo'lib turibman, azizlar. O'zimning 133 ming YouTube obunachimdan bor yo'g'i 3-4 mingta obunachim Telegram kanalimga o'tib obuna bo'lsa, akkaunt сразу berib yuboriladi. Telegramda подписчик larimiz soni hozircha kamligi tufayli sizning ледник akkaunt yutib olish imkoniyatingiz juda ham katta degani. Hech qanaqa sponsor kanallarga подписка bo'lish shart emas. O'zimni Telegram kanalimga o'tib подписка bosib va profilimdagi akkaunt bozor kanalimga ham подписка bosib qo'yishingiz. O'zingizga yoqqan eng zo'r akkauntlarni arzon narxda olish imkoniyatingiz bor. Faqatgina kommentariyada va описание da qoldirilgan ссылка dan o'ting. Mashkalarga aldanib qolmang. Tasavvur qiling, 2 minut vaqtingizni ajratib, 5-уровень ледник akkaunt yutib olish imkoniyatiga egasiz. Tez shoshilamiz, do'ndiqlar. Otangni oldiga chiqasanlarmi? Otangni oldiga chiqasanmi? Qaraganchani tezligini qara, shunday kiradi, shunday ketadi. Ey, Eshmatbek. Просто kallangni uzib. Ё-моё, просто reaksiyani tezligini qaranglar, bular просто чувствовать qilmay qolyapti. A bu pastdan kelayotgan odam meni bilmaydi deb o'ylayaptimi, do'ndiqcha? Иди сюда. Nima qilmoqchi edingiz, aka? Man tushunmay qoldim. Hozirgi bootcamperlarga hayron qolamanda, bolalar. Birontasi bir normali chiqib bermaydi. Hammasi bir крыса bu. O'tirishini qara buni. Ey, Smartbek! Maye, kallangga sani. Jo'rajon, bunday bo'lmaydi-da. Sal bunday chiqinglar, ey. Брат, просто kallasini o'yib oldi. O'zi ham kutmagan bo'lsa kerak bunaqa jinnicha. Buni jo'rasi ham bor bu, ey. Qayerga ketyapsan? Men bilan otsang bo'lmaydimi? Shoshma, hozir men seni baribir ko'zingda o'ymasam, meni ko'nglim to'lmaydi. Chulib. Иди сюда, do'ndiq. Ты куда идешь? Ты куда идешь? Ты тупо идешь, а? Bu o'tirishini qara buni. Qayerga ketyapsan mendan qochib, ey? Иди сюда. Fiq. Ты что делаешь, братик мой? Voy, buni qaranglar. Chuck Norrisning shogirdimi bu sakrab tushyapti? Oyoqchangni sindiraman, keyin sakramaysan mani oldimda boshqa. Meni ikki tarafdan qo'shab olishyapti. Heh, mana senga. Ke, ke, men qo'rqmayman sendan. Soskacha men bilan o'ynashyapsanmi? Hmm? Это просто easy для меня, братик. Men bilan birga tushgan bootcampdagi do'stlarim, hammanglarni joyinglar lobbida bo'lsin. Bu nima qilyapti, akam? Keyin ay nima qilyapsiz? Jiq. Shu yerda kimdir bor-da, mana shuni o'ldirmasam ko'nglim tinchimaydi. Ой. Ой. Это просто пипец. Oyog'ingni tagiga qarab yursang bo'lmaydimi, Jo'rajon? Sen qayerga ketyapsan? Shoshmagin. Bularda insof yo'q, qayergadir shoshib yurishadi. Buni o'ldirgani keladi hammasi bitta-bitta. Tomdan tush, ey, tomdan. Choq $100 senga ham, o'lib ketsang o'lib ket. Cho'ta men sezaman-da bularni. O'tirishini qaranglar buni. Men просто sezib qolman, men qanaqa o'tirganini bularni. Okajon, chiqsangiz bo'lmaydimi? Bir otish qilaylik. Chaloq, Я знаю, что ты здесь. Тебе просто пипец. О, Макарена, Макарена, ты что делаешь? А ты думаешь, я долбоёб ли? Ey, sanga devorni orqasida pishirib qo'yibdim, ay. Kel, bir saniya ham ko'rib qo'yay. Hey, pitir-pitir qilma, mani asabim joyida emas. Ты хочешь меня убить? Uning jo'rasi ham bor. Mahkasani bir duo qilib qo'yay. Oh lala, o'lding, o'lding, ketding. Bor. Joylaring lobbida bo'lsin. Tutolmaysan la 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 la. Tutolmaysan. Mana senga, senga emas, senga emas. Просто kallasidan ikkita yo'q o'lib ketyapti. Ya hay, блядь, ey! Ey, buni o'tirishini qara. Заказной ледник bo'lsa, ey, mana ana. Salom, do'ndiqcham. Oh, pipet. Voy voy voy, брат, meni o'ldirmang, o'ldirmang, meni o'ldirmang. Men вообще yaxshi odamman. Qitiqlamen, aka, qitiqlamen. Ay, sekinroq deydi-yu. Bitta оружие topmasin bular, sakrab chiq. В учебный центр Замахшари проводится очень много оружия. Все абитуриентов приглашаем учиться здесь с нами. Перекус taksista. Ey, брат, иди отсюда. Meni qilicham bor, kelsang chopaman. Mening peshonam shunaqa o'zi, biron оружие topilmaydi menga kelganda. Ey, qoch bu yerdan, qoch. Учебный центр Замахшари. Оружие нету Zamahshari. Ey, menga biron narsa bermasalaring, hozir o'zimni o'zim so'yib qo'yaman bu yerda. Oka, оружие bering. Ey, mana bularni yurishini qara. Hey, иди сюда. Ey, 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 иди сюда. Çok izlo. Ey, buni joylari ham bor, mana senga. Chiq, ko'chaga chiq, ko'chaga chiq, Jamshidbek. Ey, otma. Otma tegadi, tegadi demaysan, ha, otma, ey, otma. Ay, otma. Çok tarsing. Tegadi demaydi bu, baqa kelsan ham, mana senga. Ye. Triple kill qo'ryapman-ku men bundan, ey. В учебный центр Замахшари. Оружия нету. Men o'ldirgani kelyapti. Kimdir meni quvyapti-da. Ey, insofsizlar, mana ozgina dam olay, bir o'zimga kelib olay. Sal o'q-piq o'ldirib olay, ey, piq. Piq. Иди отсюда. Okey, qo'ysizchi. Домой, братишка моя. Vashi ko'p quvvatdi de, Mani bular o'ziga o'zi quvyapti bular. Bootcampda nima gaplar? Jo'rajon, men senga aytay, bu yerdan tez ket. Ey, ket deyapman senga. Vashi zo'r o'ynaydi-ku, bunaqa bachalarni urush juda ham qiyin bo'lib ketyapti. Aytimillo. Muncha pitir-pitir keladi, bunaqa bachalarni deb odam o'ynab bo'lmayapti bootcampda. Tezingni o'yaysan-ey. Ey, xolangni devorda saqlaysanmi? Ketingni qisib o'tirsang bo'lmaydi. Ey, bunisini qara, buni. Nega otyapsan mani yondan, shapaloq? Lutimni qilib olay. Nega olov tashlayapsan bu? Nima bu? Qanaqa bacha bu? Иди отсюда. Sassiq bacha. Men ketdim, короче. Damingni ol. Qayta yo'q. Ayo ketdim men. Ey, ko'zingga qara o'lasan. Ko'zingga qara o'lasan. Aytdim men senga ko'zingga qara deb, shaptoli sassiqcha. Ko'zingda o'yayman seni, bootcampcha. Voy jallod, серьезный bachchalar bilan tushib qolganga o'xshayman-ku. Я по-любому знаю, ты где. Ты меня пушуешь? Нет, не так не получается, do'stlar. Ko'tingni o'yib olaman men seni. Я по-любому найду, где ты находишься, брат. Я тебе сказал же. Do'stlar, qanday qilib bunaqa reaksiyalarni qilish iloji bor deysizmi? Раскладка va чувствительность Telegramda bo'ladi. Ya'ni to'liq настройка. Kommentariyada qoldirilgan Telegram silkamga o'tib bemalol foydalanishingiz mumkin. Ishonaman, siz ham mendan chiroyli o'ynaysiz. O'zi menchi bootcampda hech kimni o'ldirgim kelmaydi. O'zlari jilpinglaydi. Mana buni qochishini qarang. O'ylaydiki, meni ura oladi. Qolmading, kal. Bu yerga yashirilganimni bilmaydi deb o'yladingmi? Bu yoqqa chiq, sassiq. Я, чё за фигня, пацаны? Ё-моё! Men bu yerda ikkita odam bilan otishib o'tiribman. Orqamdan otishishga balocha bormisan dendikga? Oykamda bo'lsang ham ko'zingni o'yib olaman. Bo'tganda faqat meni aytganim bo'yadi. Чолоп. Я просто думал, что там, короче, взрывает. E, kuyvayish, ko'ting kuyvayish. To'xta bir seni ko'tingni kuydirayman. Chiq endi, turavermaysan-ku endi bir. Chiq do'sti, a! Tursligi shamol ko'tingni qisib tursang bo'lmaydimi? Ha, bironta video ishlab bo'lmayapti-ku. San o'ylaysanki, man seni joyingni bilmayman. Hozir man seni reaksiyada o'ldiraman. Men просто bilardim bu bolani sherdaligini, lekin ни одного шаг umuman eshitganim yo'q edim. Cho'loq, cho'loq, bu yerda ham hech kim yo'q, onasini yemsan. Просто bu o'zi qo'lga tushdi. Hech kim yo'qmi? Bo'ldi, o'chirasizlar, uxlaysizlar. Like, подписка bos.